Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Mana qo'ylarni jimgina olib bo'lyapmiz, mana oxirgisi. Aziz obunachilar, qo'zi qo'chqorlarimiz bor, olaman deganlar uchun. Mana shular. Qo'chqorlarimiz sog'lom 110 ta dona. Undan 10 tasi sotildi. Olaman deganlar uchun qo'chqorlarimiz bor. Mana bu yerda savdo ketyapti. Agar ikkita bir xil belgi bo'lsa, biz bir chetga ishlab qo'yamiz. Bu yoqda sovliqlari ham bor, olaman deganlarga sovliqlar. Sovliqlar bu yerda. Nechidi sizga? O'zimiz jimgina olib tugatdik mana. 110 ta dona qo'ydi.